Bismillahirrahmanirrahim. Fiqhiy qoidalar darsidan bugun sanamiz 5 avgust 2019 yil. 27-chi qoidaga yetib kelgan ekanmiz. Al-ittirar la yubtilu haqqal g'oyib. Buni o'qidik aytgancha. Xo'p, 27-chi qoidani o'qidik. 28-chi qoida. Ma haruma akhzuhu haruma i'to'uhu. Olish harom bo'lgan narsani berish ham harom. Ajoyib qoida bu ham. Ko'pchilikka kerak bugun bizda odamlarda. Ko'pchilikda mana shunaqa tushunmovchilik bo'ladi, shu qoidani bilmagandan. Olish harom bo'lgan narsani birovga berish ham harom. Ya'ni gohida hali o'zi yemaydigan, o'zi ishlatmaydigan narsasini birov manovga devoradi-yu ba'zilar. Go'yoki u birov uni ishlatsa, unga gunohi yo'qdek. Masalan, hali bir odamning uyida aroq turibdi, ichmaymiz, birov ichib yorsa shuni desa, bo'ladimi shu? Biz ichmaymiz desa, boshqaga ichavurishlikka berib yuborishligi. Inson o'zi olishligi yoki o'zi ishlatishligi harommi bu narsani? Boshqaga berishi, ishlatishi ham xuddi shunday harom bo'ladi. Xuddi shuningdek, masalan, savdogarlarga kerak ko'pincha bu narsa. O'tirib olib aroq sotadi, sigaret sotadi, nos sotadi. Men chekmayman deydi. Kim olib cheksa gunohi o'ziga deydi. Shariatda bir narsani inson o'zi olishligi, ishlatishligi harom bo'ldimi? Tamam, uni birovga berishligi ham yoki sotishligi ham harom bo'ladi. Uni gunohi o'ziga degan narsa yo'q. To'g'ri, gunohi o'ziga, lekin siz o'shanga yordamchi bo'lasiz. Sherik bo'lasiz siz, ya'ni. Xo'p, xuddi shunday biz buni tushunishimiz kerak. Kofirlarga ham hattoki. Ya'ni masalan, biz o'zimizda musulmon tarzida bayramlarimiz bor, kofirlarning bayramlari bor. Biz kofirlarning bayramlari kunida sovg'a salom olishimiz mumkin emas, to'g'rimi? Ya'ni birovimizga shunaqa sovg'a salom berishimiz yoki olishimiz mumkin emas. O'z navbatda kofirda shunaqangi bayram kunida unga sovg'a bersak bo'ladimi? Men olganim yo'q-ku yoki bayram qilganim yo'q-ku deb turib. Mumkin emas. Uni o'sha xursandchiligiga, botil bayramiga hissa qo'shish bo'ladi bu. O'zimiz olishimiz mumkin emasmi? Berishimiz ham mumkin emas bo'ladi. Va hokazo, mana buni hozir misollardan o'tamiz yana. Hop, haromning qisqasi, boshqaga berib bo'lmaydi, shuni tushunaylik. Nima bo'lsa ham u. Xuddiki uni olish mumkin emas bo'lgandek. Hop, mana shu yerda ba'zilarga shubha kelishligi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ipak kiyimlar kiygan paytida uni yechib berib yuborganlar. Ba'zida birini kiydi deganlar, mana hali kiymayman kiyin deb yechib berib yuborganlar. Ba'zida esa kiymaganlar ham shunday kiyimlar, ipak kiyimlar kiyganda berib yuborganlar. Yoki keyin Umar roziyallohu anhu shunaqangi ipak kiyimlarini Makkadagi bir mushrik akalariga berib yuborganlar. Mana shu hozir bu qoidaga teskari emasmi? O'zi ishlatmaydigan narsasini ipakni kofirga berib yuboryaptilar-ku mana. Kofirga bo'laveramizmi? Yo'q, aytdik-ku biz musulmon tarzida nimaga javobgar bo'lsak, kofirlar ham o'shanga javobgar. Unga bo'laveradi degan gap yo'q. Bu yerda uni berib yuborganligi chunki bu ipak o'zi 100% harom narsa emas. Ba'zilarga harom, ba'zilarga halol narsa. Masalan, qishimasi bor odam ipak kiyadi yoki ayollar ipak kiyadi. Uni kofir akasiga berib yubordi degani, aynan o'sha kofir akasi kiyadi degani emas-ku uni. Qisman harom narsa u, mutlaq harom narsa emas ipak. Ana shu uchun uni berib yuborganlar kofirga. Mutlaq harom narsani esa berib yuborish mumkin emas, chunki uni hech kim ishlata olmaydi. Hech kim ishlatolmaydi. Shuning uchun masalan gohidalariga savol berishadi. Kufr yurtida harom go'shtlardan oshxona ochsak bo'lami deyishadi. Musulmonlar yemaydi uni. Hammasi kofirlar ko'chib uyda. Biz yemaymiz. Kofirlar o'zi shunaqa ham yeb yurtdi harom go'shtni deydi. Rostdan ham ko'chib uyda shundoq ham ular chuchqa ham qolmagan, kuchuk ham qolmagan. Hamma narsani yeb yurtdi. Endi biz mayli xo'p o'sha chuchqa sotmaylik, kuchuk sotmaylik. Harom go'shtlar bor lekin. Ya'ni hali kofirlarda o'zi suygan, muzlatilgan go'shtlar musulmonlar suymagan. O'shanaqa go'shtlardan pishiradigan oshxona ochsak bo'ladimi kofir yurtida? Mumkin emas. Nima uchun? Chunki biz o'zimiz olishimiz mumkin emasmi o'sha go'shtlarni? Birovga berishimiz ham mumkin emas. Ana shu qoidaga binoan. O'zi yeb yurtdi ko'rsa, o'zi yeb yurgan bo'lsa o'zini gunohi. Lekin siz unga bermang o'shani, sherik bo'lib. Nimaniki olish harom bo'lsa, uni berish ham harom. Xuddi shuning riboda ham buni misolini ko'rasiz. Haligi suxurlik qilayotgan haromxo'rlar o'zi so'rab keldi, muhtoj ekan berdim deydi.
Ha, olsa beraveram ya'ni. Xuddi shuni joiz o'ylaydi. O'zi so'rab kelsa, u berishi joiz o'ylaydi. Ha, sen o'zing birodan borib suxurlikka pul olishing harommi? Birovga berishing ham harom. O'zi so'rab keladimi, sen berasanmi, farqi yo'q. Birovga berish ham harom narsa. Xo'p. Ana shuni aytayapti. Haromga birovni berish, birovga haromni berish yoki undan harom narsani olish haromligi barobar bu. Chunki shariatdan, shariat musulmondan bir munkarni yoki bir buzg'unchilikni yoki bir harom xarishni mutlaqo yo'qolishini talab qilgan. Musulmonlarga uni qilmasliginigina emas, yo'q bo'lsin shu ish umma degan. Tushunarlimi? O'sha narsa o'zi yo'q bo'lsin degan jamiyat ichida. U musulmon qiladimi, kofir qiladimi farqi yo'q. Va o'shani ziyoda bo'lishligiga hissa qo'shishdan man qilgan musulmonlarni. Agarda demak musulmon odam o'shanga ya'ni hissa qo'shishdan ojiz qolsa, o'sha zararlar ketishlikdan o'sha unda tiyilishligi ham kerak hissa qo'shishlikdan deyapti, ziyoda bo'lishligiga. Ya'ni aytmoqchiki, musulmon inson zararni ketkiza olmasa, hech bo'lmasa hissa qo'shmay turish kerak o'sha zararga deyapti. Ya'ni yuqoridagi gap mana qarang. Ha, o'zi shunday ham ular nima qilib yuribdi-ku, haromni yeb yuribdi-ku ko'chada desa kofirlar. Nimaga endi men harom go'shtdan o'qilib pishirmasligim kerak desa, shundoq ham yeb yurgan bo'lsa o'sha haromni. Aslida siz ketkizishingiz kerak musulmon tarzida o'sha haromni. Men qanday ketkizaman butun jamiyatdan haromni desangiz, ketkiza olmaysizmi? Unda hissa qo'shmang deyiladi. Tushunarlimi? Ketkiza olmadingizmi? Ha, xo'p, mayli, shariat sizni qo'lingizdan kelmaydigan narsaga buyurmaydi. Endi hissa qo'shmang hech bo'lmasa. Ana shuni aytayapti hozir. فإذا عجز المسلم المساهمة في إزالة هذه المفاسد مسلمان كشي مانا زرارد كيت قزش كي خصة قوششتان عجز بوسا إن هيچ موسام أنه زيادة بولش كي خصة قوش ماسن ديب شنان ديلسن وش جميع تشليك حرام حرش كي خصة قوش ماسن حالي كي يابن كوب تشليك دي يابن شنان باطل ديكي فاش مكتت ده همين خمسا ما هم هم خب يورتونو دي ده ها خوب وش هم من أصل سيز خمس ليكي كيرك ده هم من سيز شنو يقاتش كيرك ده هم من تيش كيرك ده وشندن Xo'p, hamma qilib yurgan bo'lsa endi siz o'sha hammani tiyolmayotgan bo'lsangiz shu munkardan, endi siz o'sha hammani bittasiga aylanib siz ham qo'shilmang o'shalarga deydilar. Hissa qo'shmang. Hamma qilib yurganligi siz ham o'sha hammani bittasi bo'lib oling, qo'shiling ularga degani emas. Xo'p. Ana shu narsalarni juda ham tushuntirishga muhtojmiz bugungi kunda odamlarga. Qachon mana shunaqangi savollarga mumkin emas deb javob bersak, chunki chiqib hali odamlar aqlli qilib yotadi. Bu qanday ahmoqlik bu gap deydi. Sen qilmaganing bilan hamma kofirlar qilib yuribdi-ku, ko'chada cho'chqa sotayotgan bo'lsa, undan boshqa sotayotgan bo'lsa, olib yuvuradi baribir deydi. Ana shuni tushunmaydi. Oy, baribir deganini qo'y sen. Aslida sen o'shani ketqizishing kerak. Men qanday ketqizaman desang, unda hissa qo'shmasliging kerak. Ana shunda Alloh taolda nimadir qilgan bo'lib ertaga tura olasan. Biz hozir shu darajada dindan uzoqlashdikki, o'shanaqangi harom xarishni ichida yuraverishdi, go'yoki oddiy hol. Alloh bizdan so'ramaydi deb o'ylab qolganmiz-da. Muammo ana shunda. Alloh so'raydi bizdan, nimaga sen harom xarishni ichida oddiy yurding deb. Xo'p, endi savol tug'iladi, nima qilishimiz kerak axirida biz? Nima qilishimiz shundaki, o'shanga hissa qo'shmasligimiz kerak ish bo'lganda. Ana shunda Alloh taolaga borganda, Alloh turg'ib sizni so'rasa, nimaga yurding mana yerda? Hamma yoq ko'chada to'la cho'chqa go'shi edi, to'la harom xarish oshxona edi yoki shunaqangi fasod edi desa, men nima qilay, ey Robbim, bir o'zim nima qilaman, nima ham qilolardim deysiz. O'shanda ayta olasizki, men qo'limdan kelgani o'shanga hissa qo'shishdan tiyildim. Mana men qilmadim o'sha ishni deysiz. Ana shunda ehtimol sizga inshaalloh bahona o'sha uzr bo'ladi. Lekin siz ham o'sha bittasiga aylanib hissa qo'shgan bo'lsangiz, bu insonga uzr bo'lmaydi. Xo'p. Demak, o'shani voqi bo'lishiga yordam berish haromni olish bilan bo'ladi boshqadan yoki haromni berish bilan bo'ladi boshqaga. Natijada o'sha harom yuradida nima bo'lganda? Jamiyat ichida aylanadi. Demak, islom bizdan shuni istaydiki, harom jamiyat ichida tovar bo'lib aylanib yurmasin. Kasodga uchrasin. Ana shunda harom yo'qoladi jamiyat ichidan. Va uni bittasi men sotayapman deb olib chiqib sotaversa, unisi bo'lsa, sotgandan keyin olayapman deb olaversa, harom yuribdi jamiyat ichida. Ana shuning uchun mana bunaqangi yordam berish qaytariladi deyapti. Chunki bu gunohga hissa qo'shish, yordam berish bo'ladi. Alloh taolo oyatda aytadi: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان degan. Yaxshilik taqvoda yordamchi bo'linglar, gunoh ma'siyatda yordamchi bo'lmanglar degan. Mana yordamchi bo'lma degani ana shu olmay ham bermay ham bo'lgan degan. Xo'p.
Mana bu qoidaning misol va tatbiqotlari. Masalan, pora olish harom emas, to'g'rimi? Joiz emas. Harom. Pora olish joiz emas, harom. Xuddi uni berish ham joiz emas endi. Olyapti-ku o'zi, endi men nima qilay deb. Berish ham joiz emas. Illa qachon inson o'zining huquqini ola olmasa u pora hisoblanmaydi. Mana shuni tushunmaydi bugungi kunda galvarsizlar masalan. Pora berishga ijozat berdi deb yuradi. Asli nimaga ijozat berilgan? Masalan, men o'zimning huquqimni ola olmayapman bir joydan. Ana shunda pul berib olaman o'zimning haqqimni. Bu pora deyilmaydi. Meni huquqimni o'zi bermayapti chunki u odam. Men o'zimdan zarar daf qilish uchun unga pul beraman dedi. Bu pora deyilmaydi o'zimga. Bu poraning o'zi ma'nosini tushunmaganda shunaqanga chigadiklar kelib chiqadi. Muhim Ozbekda aytayaptiki, pora olish joiz bo'lmagandek, bersam oldida deb turib beraverish ham joiz emas birovga. Hop, mana hadisda kelgan La'analloh roshi va murtashi deganlar. Ko'rasizmi, qoidan dalil bitta mana shu hadis bo'ladi. Oluvchini ham, beruvchini ham la'natlayaptilar porani. Demak, o'zi oladi deb beraverish joiz bo'lmaydi mana. Xuddi shuningdek, ribo u bilan muomala qilish joiz emas, olish ham berish ham joiz emas. Bizdagilar shu aytdik-ku, o'zi olyapti deb beraveradi. Bu mana hadisda kelgan La'analloh akala riba va mukila deganlar. Riboni yeganni ham, yedirganni ham, ya'ni olganni ham, berganni ham degan. Alloh la'natlasin deganlar. Yana bu ham qoidaga bitta dalil. Xuddi shuningdek vasiy yetimni molidan biror narsani o'z boshimchalik qilib birovga berishi joiz emas. O'zi olishi joiz bo'lmagandek. Ya'ni nima degani? Masalan, vasiy degani men bir yetimni qaramog'imga olganman. Otasi shu menga vasiyat qilib qoldirib ketgan yetimni masalan. Ana shunda meni vasiy deyiladi. Nima degani bu? Ya'ni bir odam o'layotganda bolasini menga vasiyat qilib qoldirib ketgan degani. Xo'va, o'sha odam o'layotganda bolasini menga vasiyat qilib qoldirgandan keyin tabiiyki, u bolasini pullarini menga vasiyat qilib qoldirib ketgan. Men shu bolasiga berib turaman. Ana shunda men o'zim shu yetimni molini yeyishim halol emas-ku, to'g'rimi? Endi uni birovga berishim ham halol emas. Ana shunda bir pismiqliklar bo'ladi. Masalan, tasavvur qilaylik, uyga bir tilamchi keldi. Uyga bir tilamchi keldi. Yordam qiling boshqa deyapti. Men shunda bor ana yetim puldan bir 5 so'm olib chiqib berib yubordim tilamchiga. Harom yegan bo'laman shunda. Men yeganim yo'q, qarang. Nimaga? Chunki men hozir bu yerda o'zimning pulimdan emas, tilamchiga ana bechora yetimning pulidan berib yuboryapman. Ha? Nimaga o'zimnikidan bermayapman-da, tilamchiga yetimnikidan berib yuboryapman. Yetimning pulini yegan bo'laman. Men yeganim yo'q-ku man desa, yeyishing harom bo'lgandek, birovga berib yuborishing ham harom chunki. Yoki tasavvur qiling, uyga keldi, birov tahdid qilyapti. Falon sum bermasang, hozir hammangni o'ldiraman, deyapti. Shunda bor mana yetim puldan $1,000 olib chiqib berib yubordim men. Hadisda tahdid qilyapti faloncha desam. Joizmi shu ishim? Harom yegan bo'laman. Ha, men aytsamki, shunda men yeganim yo'q-ku, kelib tahdid qildim mana, shuning uchun berib yubordim, aga berib yubordim-ku desa, nega o'zingdan bermading deyiladi. Nega o'zingdan bermay, yetimnikidan berib yuboryapsan? Xo'p, hech bo'lmaganda undan yarim, bundan yarim ol. U ham chunki shu yerda sherik bo'lyapti deb. Nimaga ya'ni unikini qo'yib, o'zingini qo'yib unikini berib yuboryapsan? Demak, mana o'zing olishing joiz bo'lmaganidek, ana shuni birovga berib yuborishing ham joiz bo'lmaydi. Men yeganim yo'q deb turib ya'ni. Ana shu pismiqliklar hammasi mana bu qoidadan fosh bo'lib ketadi. Bu inson hayotda bu narsalarni tahlil qilsa, ko'p nimasini topadi-da. Shunchidan hovariga Umar ibn Abdulazizni taqvolarida misol keladi-yu. Bunday sham, oddiy sham yoqayotgan paytda o'zini ishini qilish uchun alohida sham yoqardi. Baytul molni ishini qilish uchun alohida sham yoqardi. Baytul molni shamini yoqib qo'yib, o'zini ishini qilavermasdi. Chunki bu hozir mana shu olish harom bo'lgandek, boshqa narsaga uni ishlatish ham haromda musulmonlar bilan. Ana shunda men yeganim yo'q deb turib ishlataversa bo'lmasmidi? Ana shuni tushunganda, uni yeyishim men harom bo'lganidek, boshqa narsaga uni sarflashim ham harom bo'ladi meni. Joiz emas bu narsa. Masalan, tasavvur qiling, men zakotlarni tarqataman, sadaqa pullarini tarqataman mashinada. Endi o'sha mashinani o'zimning ehtiyojim uchun ham minaman. Xotin bolchaqam bilan aylangani boraman, bozorga boraman, ishimga boraman va hokazo. Ana shunda kelsamda mashina benzinini sadaqa pulidan quysam. Ha desa, sadaqa tarqataman chunki desam. Harom yegan bo'laman. Chunki nima noinsoflik bu?
Xo'p, sadaqa tarqatsam, boshqa narsalarga ham moshlamni bilmayapman-ku men. Nimaga ya'ni aynan undan solaman benzin pulini? Ko'pchilik odam mana shu narsalarga e'tibor qilmaydi bugun, mana shu mas'uliyatda o'tirib olganlar. Mana shundan qarasangiz, musulmonlarning mollari yilib yotibdi mana shunaqa harom harishga. O'zining manfaatiga ketadi. Hadis qilibman-ku deydi, havo qilyapti. Lekin uni asosida o'zining manfaatini bajarib olyapti. Men yemayapman-ku deydi, xo'p, yemaganing bilan ishlatyapsan o'zingning manfaatingga shu narsani. Bu joiz bo'lmaydi bu narsalar. Qachon biz ana shunaqangi narsalarda xuddiki Umar ibn Abdulaziz taqvo qilgandek taqvo qilishni o'rganamiz, ana shunda bizga shunaqangi Alloh taolo jamiyat tarzida shunaqangi taqvodor bo'lsak, ana shunaqangi Umar ibn Abdulazizdek o'sha xalifalarni beradi. Aks holda yuraveramiz bir-birimizni kiydirman shunaqa. Bu daqiq suratda tahlil qilsangiz buni misoli ko'pda bu narsani. Ya'ni odam qo'rqib ketadi hayotda ancha-munchamiz hayotimiz harom harishga kirib ketganligini shunda tushunmaymiz. Yib yurganimizni, ya'ni harom moldi ya'ni. Xo'p. Mana shuni aytayapti hozir mana. Vasiy degani shu qisqasi. Yetimni molidan bir narsani birovga berib yuborish joiz emas u. Hadisa hozir so'rab qoldi endi deb. Xuddi shuni o'zi yeyishi ham joiz emas. Lekin masalan bir zolim kelib, ayni yetimni molini olmoqchi bo'lsa, ana unda mayli, o'sha yetimni molidan berishi joiz. Qolgan pulni qutqarish uchun. Ayni o'sha yetimni molini olmoqchi bo'lsa-da, ya'ni. Xo'p. Demak, qoida juda ham serqirra. Mana hozir misollarini bir yodga kelguncha gapirdik. Kechasi bilan o'ylab chiqib shu qoidaning ichidan bitta kitob yozsa bo'ladi. Aslida agar inson tafakkur qilsa-da shu qoidani. Va bo'lmagan bugun kunda odamlarni ichida yuqorida aytganimizdek, qandaydir pismiqliklar haromlarni halollab olish yoki ko'pchilik o'zi sezmagan holda bo'lsa ham bilmay harom yib yurganligini misollarini qancha-qancha qirralarni yozib bo'ladi mana shunda. Xo'p. Keyingi qoidaga o'tamiz. Al-qoidatu tas'atu val 20. 29-chi qoida. Ma haruma fi'luhu harama talabuhu. Bu ham shu yuqoridagi qoidaga o'xshab ketadi. Bir narsani qilish harom bo'lsa, uni birovdan talab qilish ham harom. Men qilmayman, sen qilib ber deish masalan. Harom. Masalan, tasavvur qiling siz bir ofitsiantsiz. Aroq quyiladigan oshxonada ishlayapsiz. Shunda bir kishi sizga mana nimani olib kelganingizda ovqatingizda bir butilka aroq olib kelib ber menga dedi. Yoki mana butilkada aroqni quyib yubor dedi. Siz shundaligi yoningizdagi sherikka aytaylik u kofir bo'lsa ham kerak bo'lsa, sherik ofitsiantsiz. Sherigingiz men musulmonman, sen quyib yubor manoga aroqni deyishingiz mumkin emas. O'zingiz qilmaysizmi? Birovdan uni qilishlikni talab qilishingiz ham mumkin emas. Garchi u birov kofir bo'lsa ham. Siz shunga sababchi bo'lishingiz mumkin emas. Indamay o'tib ketsangiz o'tib keting, u quyib bersa quyib bersin, lekin siz sababchi bo'lmang. Men quymayman deb ketishingiz kerak. Yoki unaqa joyda ishlamaslik kerak bo'lsa, agar uning imkoni bo'lmasa. Chunki bir narsani kishi o'zi qilishi harommi? Uni birovga sen qilib yubor chunki men musulmonman. Meni dinimda mumkin emas, deyishami bu harom. Ya'ni meni dinimda mumkin emas deng, mayli bu harom emas. Lekin sen qilib yubor demang, chunki siz hozir bu yerda meni dinimda mumkin emas degan joyini bir pul qilib qo'ygan bo'lasiz. Aytdik-ku biz, meni dinim degan narsa yo'q, Allohning dini bu, butun insoniyatga. Go'yoki u bizgagina kelgan emas u. Insoniyatga kelgan bu din. Ana shuni tushunaylik biz. Musulmonlarga kelgan din deyilmaydi buni. Insoniyatga kelgan din bu. O'z navbatda shu dinning ichidagi buyruqlar ham insoniyatga kelgan buyruqlar, shu dinning ichidagi qaytariqlar ham insoniyatga kelgan qaytariqlar. Musulmonlarga buyruq yoki musulmonlarga qaytariq emas. Uni men qilishim musulmon tarzida harommi? Boshqaga buyurib sen qilib yubor shuni deyishim ham harom bo'ladi. Nima qilishim kerak men desa, men qilmayman buni deb eng bo'lgan joyda indamay o'tib ketishim kerak shunda. Kim qilsa qilsin deb. Lekin bittaga sen qivor menda mumkin emas u deyilmaydi. Qilish harommi? Birovdan uni talab qilish ham harom bo'ladi. Sen qivor deb ya'ni. Xo'p. Mana shunga o'shagan bir pismiqliklar hozirgi kunda. Masalan, bitta odam o'zi namoz o'qiydi, halol haromni biladi. Bir haligi odamni eshitib qoldi bir o'rtog'ingiz masalan, benamoz, johil, haromxo'r kreditga pul olgani ketyapti ekan masalan. Ana shuni aytsangiz bo'ladimi? Ya men kreditga pul olmayman, sen ol, men sendan keyin qarzga olaman. Mumkinmi mana shunaqangi bismillah. Sen ol, men sendan keyin qarzga olaman desa. Mumkin emas. Chunki siz uni jarga itarib, ustidan o'zingizni haligi manfaatiga erishib olyapsiz.
uni ko'prik qilyapsiz-a siz haromga erishlikka. O'z qilishingiz harommi? U binomoz bo'lsa bo'laveradi degani. Yo'q. Unga ham harom bu. Unga joiz degani emas bu. Ha, bir narsani qilish harommi? Uni talab qilish ham harom bo'ladi demak. Xo'p, men aytadi. Har qanday narsaki islom shariati uni qilishni harom qilgan bo'lsa, bajarishlik degani. Musulmon kishi uni boshqa birov qilib berishligini talab qilishligi ham harom bo'ladi. Chunki musulmon kishidan shariat talab qilgan narsa shuki, o'sha fasod yeringizdan yo'qolsin, bitta sen qilma degani emas. Senmi, boshqami, o'sha ish bo'lmasin degani. Tushundingizmi? Juda ham kerakli gap mana shu. Qom'ul fasad minal arz deyapti. Al-matlub minal muslim qom'ul fasad minal arz. Mana shu ham bitta qoida, shuning uchun yodlab olish kerak. Al-matlub minal muslim qom'ul fasad minal arz. Musulmondan talab qilingan narsa yer yuzidan fasod harom harishni yo'qotish. U o'zigina qilmaslik emas. O'zi qilan boshqa qilami? O'sha ish yer yuzida yo'q bo'lish kerak ekan. Yer yuzidagi fasodni eng katta ko'rinishlardan biri o'sha harom bajarilishi. Harom keyin u munkar hisoblanadi. Musulmon esa munkarni ketkizish kerak. Uni qilishi yoki birovdan uni qilishligini talab qilishi joiz emas unga. Musulmon munkarni ketkizish kerak. Eng kamida. Bo'lmasa nima qilish kerak? Indamay o'tib ketish kerak. Hadislarda qalbida yomon ko'radi degandek. Eng kami bu yani. Xo'p, mana bu qoidaning misollari yana. G'ishul g'oyib boshqani masalan aldash joiz emas, to'g'rimi? Boshqaga bir firibgarlik qilib uni aldab pulni olib boshqa qilish yoki moliga tajovuz qilish, obro'siga yoki boshqa bir huquqiga tajovuz qilish mumkin emas. Bularning hammasi nojoiz. Islom shariatida bu joiz emas. Xuddi shuningdek, endi boshqa bir kishidan buni qilishlikni talab qilish ham joiz emas islomda. Sen qilib ber shuni deb. O'zi qilish joiz bo'lmaganda boshqa birodan talab qilish ham joiz emas. Xo'p. Mana bu qoidaning tatbiqida keladi. O'g'irlikda, qotillikda kishi o'zi qilishi joiz bo'lmaganidek, uni boshqa bir kishi orqali ijro qilish ham mumkin emas. Yordam berish ham. Shuning uchun o'shanda hammasi shirik hisoblanadi qotillikda. Agar shunaqa qilib buyurtma berib bittaga o'ldirtirsa masalan. Xo'p, endi og'zaki aytdik qoida misollari nima? Tafakkur qilsanglar inshaalloh yana yangi misollar chiqaveradi bunga. Ko'p savollarga javoblar chiqadi qoidalanishidan. Xo'p, keyingi qoidani ham o'qiymiz. Al-qoidatu 30-qoida. La darara va la dirar. Birovga boshlab zarar berish ham yo'q. Zarariga javob qilib zarar berish ham yo'q shariatda. Bu nima degani? Masalan, ibtidoan boshlab birovga zarar berish mumkin emas. Zarar tegishlik inson, bu tushunarli. Endi birov sizga zarar qilsa, siz ham o'zingizcha unga zarar qilishga haqqingiz yo'q. Masalan, birov sizni pulingizni o'g'irlab ketdi, bilib qoldi. Siz ham borib uni pulini o'g'irlab ketishingiz mumkinmi? Yo'q. Ha, birov sizni o'ldirdi kelib. Masalan, qarindoshingiz, nauzubillah. Siz ham borib bitta qarindoshni o'ldirib ketishga haqqingiz bormi? Zarar ko'rdim men deb. Yo'q. Birov kelib, masalan, zo'rlab qo'ydi bitta qizini. U ham borib uni qizini zo'rlab ketishga haqqi bormi? Yo'q. Men zarar ko'rdim deb, u ham xuddi o'shanaqa qilib zarar berishga haqqi yo'q edi. O'zi birov borib, boshlab birovga zarar berishligi ham mumkin emas, ladorat degan shu. Valar diror degani, zararga o'zicha men ham zarar bilan javob qaytaraman deysa ham mumkin emas. Endi kimdirda bunda tushunmoqchilik chiqishligi mumkin. Axir qasos yo'qmi shariatda? Qasos bor, lekin siz uni o'zboshimchalik qilib qo'ymaysiz. Siz uni valiyil amirga topshirasiz, hokimga. Hokim keyin kelib bu yerda vaziyatni o'rganib chiqib, sizga haqqingizni olib beradi. Farqi shunda, hozir gapirilayotgan narsa bu yerda. Siz o'zboshimchalik qilib borib, siz unga zarar yetkazib ketaverishga haqqingiz yo'qligi gapirilyapti. Haligi oyatlar ham shuning uchun bu qoidaga zid emas. Va in aqobatum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih oyati masalan. Agar jazo bermoqchi bo'lsanglar, o'zlaringa berilgan jazodek qilib sizlarni jazo beraveringlar degani. Siz birovdan mana jabr ko'rsangiz, bilganingizdek qilib, siz ham unga jabr berib kelavering degani emas bu oyat. U hukumatga topshiriladi-da, hukumat keyin sizga uni jabrlanganingizni mislchalik qilib, unga ham siz jabr qilishligingizga huquq beradi. Xo'p, biz qoidada gapirayotgan narsa bo'lsa hozir. O'zboshimchalik bilan borib, nima qilsa qilib kelish unga. Ana shu qaytarilyapti yani. La zarar va la dirar deyiladi. Xo'p, qoidaning ma'nosi bu qoida aslida payg'ambarimizning hadislari bu.
Aynı şu lafz. La darava la darava Rasulullah'ın sözü bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Malik Muattas'ta rivayet kıyken bunu. Amr ibn Yahya'dan, Muattas'dan Mursal rivayet kıyken. Ve Hakim Mustadrak'ta Bayhaqi Daruqutni ham rivayet kıyken. Abu Sa'id al-Khudri hadisinden. İbn-i Maca, İbn-i Abbas, Ubadettin Samet hadislerden rivayet kıyken. Kıskas hadis değil, meşgul hadis. La darava la darava Rasulullah sallam sözleri bu. Kayda demek iki bölgeden ibaret bana. Birinci hükmü kaydanı, birinci kısmı la darar deyipti. Zarar bir şey yok, ibtidaen buraya. Yani birov başkaya uzunca başla bağırıp zarar göründerdik, hiç hakkı yok. Onun nefsi gelme, abrusu gelme, malı gelme. Ne oluyor ki bu seyem? Buraya zarar veriş çünkü zulüm. Zulüm haram İslam'da. Zulüm, zarar men kılınadı. Onu buraya zarar yetkiliş. Hop, agar u mutlaq katta bir zarar bo'lsa ham deyapti. Hattoki agar shu bir shaxsni o'zicha qilayotgan muboh ishidan kelib chiqsa ham deyapti. Tushunarlimi? Borib masalan biroz urush tipish gapirilmayapti bu yerda. Masalan siz o'z shaxsingizda muboh bo'lgan ishni qilsangiz ham, lekin shu birovga zarar fahish bo'lib zarar bersa, zarar fahish degani katta zarar bersa, o'sha mumkin emas shariatda. Chunki zarar yo'q deylar. Masalan bitta odam hovlisida quduq qazib qo'ydi. Yoki balu'a, ya'ni kanalizatsiya qazib qo'ydi. Qo'shnining devoriga yaqin joydan quduq yoki kanalizatsiya qazib qo'ydi. Qo'shniga zarar beradimi? Sizning tualetingiz sasib unikida chiqib yotish kerakmi? Men hurman, xohlagan joyimda uyimdan tualet qazaman desangiz, masalan. Xo'p, xohlagan joyingizdan qazasiz, lekin bu xohishingiz sizda birovga zarar bermaslik kerak deyiladi. Tushunarlimi? Ana shu uchun bugungi kunda masalan demokratiyani chiqarganlar o'zlari mana shu narsani istisno qilishga majbur bo'lgan. Ko'ryapsizmi? Shariat buni avvaldan aytib qo'ygan o'zi. Masalan, demokratiya deb turib, bitta odam bilgan ishini qilishga haqqi bormi? Yo'q, ular albatta buni qaytlaydi demokratiyani. Aytadiki, birovga zarar bermaydigan darajada demokratiya deydi. Aslida shu narsani shariat aytib qo'ygan. O'zingni mulkingda o'zing xursan, uyingda bilgan ishingni qil masalan. Lekin birovga zarar bermaydigan darajada bo'lish kerak. Men hurman deb turib, muboh menga deb bilgan ishini qilavermaydi odam. Ana shu uchun ham mana qo'shnining uyini devoriga yaqin joydan tualet qazsa bir odam o'ziga shunaqangi qilib yoki quduq qazib qo'ysa, qo'shnining uyiga chiqib yotadi uni sasig'i. Yoki qo'shnining uyiga chiqib yotadi uni nami. Yoki qo'shnining devori yiqilib ketadi. La darar deylar shariatda. Zarar kunida bo'lishi mumkin emas. Garchi sizga muboh bo'lsa ham zarar bo'lyaptimi? Yig'ishtiring u quduqingizni ham tualetingizni ham deydi ya'ni. Ha, qo'tsini masalan, meni uyim bilganini qilaman deb gumburlatib musiqa qo'yib yotdi masalan. Men bu yerda o'tira olmayapman pastda. Yoki bolalar sakrab yotdi, meni uyim bilganini qiladi deb. Men bu yerda uxlay olmayapman men tuzuk qurib. Chiqib unga sal bunday yig'ishtirib ishingni deyiladi. Men hurman uyimda bilgan ishimni qilaman desa, zarar beribsan menga deyiladi. Zarar beribsan menga deyiladi. Ana shuni tushunmayapti bugun kunda masalan, haligi hurman bilganini qilishim kerak men, erkinman degan masalan, ayol kishi ko'cha-kuyda hijobsiz yursa, xohlagan kiyimini kiyib yursa, hurman men, erkinman men deb. Zarar berasan sen hozir menga boshqalarga. Kimga men zarar deyapti? Erkaklarga zarar deyapti. Ko'zin tiysin desa, ko'zin tiymaydi, ko'z tushadi, iloji yo'q endi. Tiyganda ham tushadi ko'z. Bitta seni hurriyatingni deb butun jamiyat endi qiynalish kerakmi? Mana shu yomon bir kasallikda ba'zi odamlarda o'zini shunday bir g'arazini deb butun hamma qiynalish kerak. Hamma ovora bo'lish kerak. U kishi bilgan kiyimini kiyib yurish kerak ekanda ko'chada butun jamiyat ovora bo'lib voy-voy deb ko'zini tiyib yurish kerak ekan. Bitta sen tiyilgandan ko'ra butun jamiyat maza qilib xohlagan joyga qarab yuradi. Qanaqa ahmoqlik bu buni qarang. Ana shu islomiy qonunlarni tushunmaslikdan kelib chiqyapti. Xo'p. Yoki bitta odam hovlisidan devor quryapti. Baland qilib hovli quryapti, men hurman deb. Qo'shnisiga quyosh ham tushmay qolyapti. Yig'ishtir, zarar berishing mumkin emas deyiladi. Men hurman, xohlaganimdek qilib devor quraman desa, qo'shningga zarar bermaydigan darajada deyiladi. Hop, mana buni o'zini mulkida hozir qilgan ishi aslida muboh. Lekin undan zarar tug'ilyaptimi birovga? Qo'shniga masalan. Man qilinadi uni deyapti. Hop, faqat shuncha yuqorida qaytdilar qarang. Zarar fahish tug'usdi. Katta zarar bo'lsa u. Katta zarar. Lekin ozroq zararlarga odam odamga chidash kerak, iloji yo'q. Shuning uchun katta zarar deb gapirilyapti. Endi ozroq zarar tug'ilsa deyapti masalan. G'ayri fahish degani katta chidab bo'lmas darajada zarar bo'lmasa, uni man qilinmaydi. Masalan, oddiy kichkinagina qilib devor qurdim.
qo'shni derazasini to'sib qolibdi. Endi meni u bilan derazasi meni uyimga qarab o'tirishligi kerak emas-ku, iloji yo'q, to'sishim kerak derazasini. O'shanda qo'shni kelib men bilan janjal qilsa, men derazamni to'sib qo'ydim, devor qilib desa, nima qilishim kerak men endi deyiladi. Iloji yo'q, sabr qiling, derazangiz boshqa joydan oching endi deyiladi. Chunki siz derazangiz menikiga qarab tomosha qilib o'tirolmaysiz-ku meni uyimni. Menga zarar bor unda. Derazangiz yopilishi sizga zarar bo'lsa, derazangiz ochiq turishligi menga zarar deyiladi. Bunaqangi ozgan zararni chidang endi, sabr qiling deyiladi. Boshqa joydan deraza oching deyiladi. Xuddi shu masalan. Endi bola borki ozroq yuradi. Avval darsda nima aytdik buni? Ozroq endi sakraydi, yuradi. Endi uni bog'lab o'tirib bo'lmaydi-ku bolani. To'g'rimi? Bola o'tirib bo'lmaydi bolani. Yoki yig'lasa iloji yo'q, qo'shnilarga eshitiladi bola. Endi og'ziga uni pona tiqib o'tirib bo'lmaydi-ku bolani yig'lamadi. Yig'laydi-da endi, nima qilinadi? Iloji yo'q. Shunda endi birdaniga to'xtatishga harakat qiladi haligi uyda otasi, onasi. Bola sakraganda ozroq sakrasa birdaniga sakramay qo'shnilar chiqadi hozir deydi, masalan, harakat qiladi. Ana shunda ozroq bu narsaga sabr qilish kerak. Tiq qitgan ovoz yugurib chiqavermaydi haligi qo'shni ham endi. Nima qilish kerak endi? Zarar fahish bo'lib ketsa, qachon bundan zarar fahish bo'lib ketgan degan? Masalan, qo'yib qo'yganda qaramaydi bolasiga. Arillab yotibdi bolasi qaramaydi. Bezorini chiqarib yubordi. 1 soatdan beri arillab yotdi. Uxlab bo'lmaydi, boshqa qilmaydi masalan. Qaramaydi bolasiga. Yoki sakrab yotdi, o'yin qilib uni. Qarsillatib bir molotokni olib urib yotibdi masalan yerga. Oddiy o'ynamayapti, yurmayapti u. Ataydan qilyapti, qaramaydi bolasiga. Ana buni zarar fahish deylar. 1 soatdan beri taqillatib yotdi. Nima qaramayapsiz bolangizga deb chiqib shikoyat qilishga haqqiz bo'ladi ham shunda. Chunki bu zarar, zarar fahish bu. Zarar fahish degani ya'ni haddan oshiq zarar. Tabiiy zarar emas. Biz hozir chidash kerak deganda tabiiy zararga chidash kerak. Hali jinni chollar, nervinli odamlar u har narsaga chop chiqurishligi joiz emas u. Oddiy zarar u. Haqiqiy bir hali asabi joyida odamlar chidolmaydigan darajada zarar bo'lsa, ana shunda keyin uni yig'ishda deyiladi. Xo'p, qoidani birinchi qismini o'qidik. Hali yana misollari bor uni. Yana ikkinchi qismiga ham o'tamiz kelasi darsda. Xo'p, mana shu to'xtaymiz, vallohu a'lam.